welcome to my channel. If you're a new learner, please subscribe to my channel. Now, as you see, I am here, fresh air and beautiful nature, flowers, everything you can enjoy. Assalamu alaikum hammaga. Bugun sizlar bilan darsni mana shu yerda olmoqchi bo'ldim. Bugun sizlar bilan nima haqida gaplashamiz? Asosan sizlarga ham qiziq bo'lgan mavzu haqida, ya'ni speaking, ya'ni ingliz tilida gapirish. Endi bu safar agarda foizga chaqadigan bo'lsam, deyarli 100% kelayotgan savollar shundan iboratki, men ingliz tilida gapirishni xohlayman. Menga hech qanday grammatika kerak emas. Menga hech qanday yozuv chizuv kerak emas. Men ishlayman. Meni daftar ruchkaga, vaqt sarflashga, so'zlar yodlashga vaqtim yo'q. Juda ishdan charchab kelaman. Lekin ingliz tilini tezroq gapirishni xohlayman va buni necha qancha muddatda o'rganaman. Bunday olganda bu savolni berayotganingizda ingliz tili uchun mo'ljallangan o'rgatish metodini oyoq-qo'lni kesib, boshini kesib, xuddi qornini qoldirayotganga o'xshaysizlar. Ya'ni ingliz tilini sizlarga qanday tushuntirsam ekan? Ingliz tili to'rt xil usulda o'rganiladi. To'rt xil usulda. Ya'ni reading, o'qib tushunish, writing, yoza olish, fikrlarni bildira olish, hamda speaking, gapira olish, hamda listening, kimdir gapirganda eshitib tushuna olish. Mana shu to'rt taraflama ingliz tili o'rgatilib boradi. To'rt talasi birgalikda. Agarda siz qaysi biriga urg'u berib, faqat o'shanisi bilan shug'ullansangiz, ya'ni o'sha usuli bilan shug'ullansangiz, bunda ingliz tilini qolgan jihatlari qolib ketadi. Aytaylik, misol uchun grammatikasi deylik. Grammatikada mavzular o'rganing, testlar yeching hamda grammatikada zamonlar o'rganing, testlar yeching, tarjima qiling. Mana shunda siz faqat grammatikadan yaxshi olib keta olasiz. Testlarni ham yaxshi darajada topshirib yecha olasiz. Lekin sizga o'sha hamda sizga qandaydir mavzu bo'yicha o'z fikringizni bildiring deb qog'oz bersa, bemalol yoza olasiz, xatosiz. Lekin sizga mana shu haqda og'zaki fikringizni bildiring, mana shu sport haqida gapiring. Misol uchun o'zingizni ona vataningiz haqida, deylik, mayli, oddiy o'zingizni kundalik hayotingiz haqida gapiring desa, unda qiynalib, zamonlarga to'g'irlab gapirishga harakat qilasiz, tutilasiz yoki umuman gapira olmaysiz. Sababi sizda speaking, ya'ni gapirishda amaliyot yo'q, tajriba yo'q. Yoki shu mavzuga asoslangan ingliz tilidagi audio eshittirishni qo'ysa, uni ham eshitib tushuna olmaysiz. Sababi ingliz tilini faqat bitta usuli bilan siz mahkam ushlab shug'ullangansiz. Mana shu sizning xatoingiz bo'ladi. Va aynan shu taraflama ko'plar grammatikani o'rganishni qoralashadi. Yo'q, siz grammatikasiz ham ingliz tilini o'rgana olmaysiz. Hammasi kerakli. To'rtala usulini ham bittada olib keta olish kerak demoqchiman. Ana endi speakingga keladigan bo'lsak, bu juda ham ko'plarning muammosi, ya'ni nutqni chiqara olmaydi. Sizlarga maslahatim, mana shunday joylarda o'sha o'rtoqlaringiz bilan birga shug'ullanayotgan o'rtoqlaringiz bilan, dugonalaringiz bilan, do'stlaringiz bilan uyushib, haftada nechidir kunni band qilib kelib, ingliz tilida bahs munozara uyushtirib tursalaringiz, speakinglaringiz rivojlanadi. Ya'ni nutqlaringiz ingliz tilida gapira olishlaringiz rivojlanadi. Aytaylik, misol uchun birorta bahs munozaraga sabab bo'ladigan birorta mavzuni tashlang. Misol uchun advantages or disadvantages of the technology. Yoki which do you prefer, city or village? Living in a city or living in a village? Demak, o'sha shahar yoki qishloqda yashashni xohlaysizmi? Ikki guruhga bo'linib, bir-birlaringiz bilan bahs munozara, qiziqarli mavzu asosida bahs munozara qilsalaringiz speakingda, mana shunda ham nutqlaringiz oshadi. Va yana shuna qat'iy sizlarga tayinlab aytgan bo'lardim,
At first, you shouldn't be a shy person. This is the first enemy for you learning English, that's speaking in English. You can make many mistakes, for example, grammar mistakes and pronunciation mistakes, mistakes in tenses, and you can do it 10 times or 20 times or 30 times, but one day you will be able to speak in English fluently without any mistakes. Sizlarga qat'iy shuni aytardimki, hech qachon uyaluvchan bo'lmang. Xato qilishdan qo'rqmang. Ya'ni xatolaringizdan qo'rqmang. Ingliz tilini o'rganayotgan kishi albatta xato qiladi. Ingliz tilini o'rganmagan kishi o'rganmaydi ham, xato ham qilmaydi. Farqi shunda. Bu xatolarni talaffuzingizda xato qilarsiz yoki o'rganayotgan zamonlaringizda xato qilarsiz. 1 marta, 2 marta, 10 marta, 20 marta boriki 40 marta xato qilarsiz, lekin o'sha xatolaringiz to'g'rilanib borgan sari, misol uchun, sizni kim nazorat qilyapti? Do'stingizmi yoki qayerdandir o'qib qolasiz yoki eshitib qolasiz. Lekin bir kuni kelib, yaxshi, ravon gapiradigan bo'lib ketasiz. Uyaluvchanlik bu sizni ingliz tilida gapirib ketishingizga birinchi to'sqinlik qiladigan dushmanlik hisoblanadi. Yana shuni aytib o'tishim mumkinki, ya'ni ham tez gapirib ketishni xohlasangiz, birorta inglizni ijaraga oling 4-5 oyga. Yoki siz inglizni o'rgatasiz, yoki siz unga o'zbek tilini o'rgatasiz. Albatta bu hazil. Yana nima deyish mumkin? Ingliz tilida gapirib keta olishingizga asosiy sabab, yana sabablardan biri siz qanchalik ko'p audiolar eshitsangiz, misol uchun listening, kinolar ko'rsangiz, dialoglar eshitsangiz, mana shunaqada listeningiz ham qanchalik ko'p eshitsangiz, mana shunda tezroq gapirib keta olasiz. Ya'ni qanday ma'noda? Misol uchun sizda idealar, fikrlar ko'p birorta mavzu haqida, lekin va u mavzularga oid so'zlarni ham vaqtida yodlagansiz. Lekin uni siz gapirib bera olmaysiz. Demak, audio eshitirishlar eshitganingizda ana shu siz yodlagan so'zlarni o'zingiz eshitasiz. Va ha, mana bu so'zlar bunday paytda qo'llasam bo'lar ekan, mana bunaqa paytda bunaqa desam bo'lar ekan. Ha, bu oddiy gaplar-ku deb o'zingizni xayolingizga keladi va eshitish darajasi siz ham bemalol gapirib keta olasiz. Va buni qancha muddatda ingliz tilini o'rgana olaman degan kuzatuvchilarga, obunachilarga javobim shuki, sizlarga qanday tushuntirsam ekan, misol uchun har birta telefonda o'zini xotirasi bo'ladi, ya'ni fleshkasi bo'ladi. Qanchalik miqdorda katta va kichkina? 10 megabayt, 20 megabayt, shunaqa bilasizlar o'sha fleshka yoki kompyuterda ishlatiladigan. Insonda ham o'zini qabul qilish miyasidagi ya'ni qabul qila olishlik doirasi bo'ladi. Misol uchun ko'plar har xil bo'lar bo'lmas qo'shiqlar eshitaverib, kinolar ko'raverib yoki hayotiga uncha foydali keltirmaydigan narsalar haqida chiqindi deymizmi, bunday olganda hisoblab, shunaqa narsalar haqida miyani qoplattirib, to'ldirib bo'lgan. To'ldirib bo'lmagan bo'lsa ham qanchadir qismini egallatib bo'lgan, ya'ni miya dangasa bo'lib qolgan. Misol uchun qo'liga kitob olib o'qisa, har doim televizor ko'rib, musiqa eshitib, madaniy hordiq chiqarishni yaxshi ko'radiganlar yoki o'yin o'ynash, umuman o'yin kulguga xos xohishi borlar kitob olsa, uyqusi kelib qoladi yoki tezroq nimadir bilan alishtirib o'tib ketgisi keladi. Mana bunda miya dangasa bo'lib qoladi. Yodlagan so'zlari esida qolmaydi. Agarda siz o'sha miyangizni ko'proq nimaga urg'u berib qaratsangiz, boshda nagruzka bo'lishi mumkin, ozroq qiynalishingiz mumkin, yoki zerikishingiz mumkin, lekin sekin-asta xotirangiz o'tkirlanib, oldingi holatiga qaytib, mavzularni yaxshi o'zlashtirishingiz mumkin. Yana bir narsa,
o'rganuvchilar ham ingliz tili, umuman nafaqat ingliz tili, balki boshqa fan yoki boshqa bir soha bo'yicha o'rganuvchilar ham turlarga bo'linadi. Kimdirlar sekin qabul qiladi, kimdirlar tez qabul qiladi. Mana shunga qarab o'qituvchi ham o'quvchini psixologiyasiga qarab mavzuni olib keta oladi. Aynan hammaga bir xil mana shu davrgacha o'rgana olasiz deb aytish noto'g'ri bo'ladi. Chunki o'sha davrgacha kimdir ingliz tilini o'rganishda o'sha davrdan o'tib ketishi mumkin yoki yeta olmasligi mumkin. O'rganuvchini harakatiga bog'liq. Ya'ni ingliz tilini o'rganish uchun o'qituvchiga yoki o'quv markaziga qatnadim degani bu ingliz tilini yaxshi bildim, bilaman, bu narsaga kafolat bor degani emas. Sababi 100% faoliyatni oladigan bo'lsang, 10% o'qituvchiga bog'liq, 90% o'quvchini o'ziga bog'liq ingliz tilini o'rganishga harakat qilishi. Bugungi aytadigan asosan gaplarim shulardan iborat edi. Yana qanday takliflaringiz va savollaringiz bo'lsa, marhamat kommentariyada qoldiring. Albatta kutaman, albatta javob beraman. Hammaga xayr. Goodbye. Hello, my dear subscribers. Blah, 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 blah.